Assalomu alaykum akalar, mana kaptarlar, ko'ringlar, mobodo ishqibozlar bo'lsa aytasizlar, beramiz kaptarlarda. Mana hakka qo'shdi, sotildi, ukaxon olishdi, anjonlikmi shahri xonlikmi deyishdi, o'sha ukaxonimizga beramiz. Mana qolganlarni ko'ringlar akalar, mobodo birontalar yo'qotgan bo'lsalaring, aka mana shu kaptar bizniki edi desalaring aytamiz. Gurni sochlar ham 6 arnli Sharifjon degan ukamizga berildi, ular ham sotildi, xudo xohlasa. Qolganlarni ko'rasizlar, ma'qulini atasizlar, atgan joyga chiqarishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Mana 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 ko'ringlar akalar, mana eron ham bor, qizil chinnilar bor, gulbodon bor, qora dum bor, malla dumi bor, hakka bor, atlas chinni bor, turbachi bor, hammasidan bor. Mana agar nima qilsa, ertaga hammasini bitta bitta baylab tashlab qo'yaman, bo'lmasam mana shu yerda ko'rasizlar, shu yerda belgilab ko'rib aka shular yoqdi desalaring bo'ldi. Hakka qo'shtiq bilan, mana hakka qo'shtiq bilan, mana hakka qo'shtiq bilan nima sotildi, guruh sochlar, xudo xolasi. Sog' bo'ling, e'tiborlaringiz uchun rahmat.